yana bir qiziq va foydali dastur tuzib ko'ramiz. Barchamizga Ramazon oyi muborak bo'lsin. Hammaga salom, men Botir. Ramazon oyida ko'pchilik Ramazon taqvimini o'z telefonida bo'lishini xohlaydi va ba'zilar buni rasm shaklida, ba'zilar esa dasturlar orqali foydalanadi. Shu jarayonni ozroq bo'lsa-da boshqacharoq Telegram bot orqali qilishni o'yladim. Shunday bot bo'lsinki, boshqalarga ham foydali va qulay bo'lsin. Va shunaqa bot qilishni boshladim. Avvaliga o'yladim, taqvimdagi ma'lumotlarni qayerdan olishni va bu ma'lumotlarni foydalanuvchilarga qanday shaklda berilsa yanada qulay bo'lishini. Ma'lumotlarni Islom.uz saytidan olishni boshladim va o'zimda ma'lumotlar bazasini shakllantirib, dastur interfeysini tuzib chiqdim. Botga birinchi marta kirganda bizdan joylashuvni so'raydi. Hozirda 20 ta joylashuv ma'lumotlari mavjud. Kerakli joylashuvni tanlagandan so'ng bizga ma'lumotlarni ko'rsata boshlaydi. Misol uchun bugungi kun ma'lumoti. Bugunni bosilganda ham yozuvli, ham rasmli ma'lumotlarni ko'rishimiz mumkin. Bundan tashqari, aynan botimizda to'liq taqvimni ham ko'rish imkoni mavjud rasmli shaklda va duolarni ham ko'rib borish imkoniyati mavjud, ham yozuvli, ham suratli tarzda. Bundan tashqari, ixtiyoriy vaqtda joylashuvni o'zgartirib, o'sha joylashuv bo'yicha ma'lumotlarni ko'rib borish mumkin. Endi ushbu botni tuzish jarayonini asta-sekin ko'rib boramiz. Birinchi bosqichda Telegram bot qanday ishlashini bilib olishimiz kerak. Telegram bot haqidagi to'liq ma'lumotni uni veb-saytidan telegram.org saytidan ko'rish mumkin. Bu joyda aynan dasturchilar uchun mo'ljallangan API qismida botni qanday qilib yozish mumkinligi va uni funksiyalari haqida aytib o'tilgan. Misol uchun, birinchi o'rinda botni yozish uchun botfazer orqali Telegramda bot yaratib olish kerak bo'ladi va u bizga maxsus kulch beradi va bu kulchdan biz foydalanamiz. Telegramdan botfazer botini qidirib topamiz. Bu aynan botlarni yaratish uchun. Bu joydan uni maxsus komandasiga, new bot komandasiga murojaat qilamiz va botimizni sarlavhasini qo'yamiz. Misol uchun, Ramazon taqvimi. Bundan so'ng bizdan user name'ini so'raydi. Bu nom unikalni nom hisoblanadi. Misol uchun, Ramazon taqvimim va oxirida bot so'zi bo'lishi kerak. Afsus, bu nom allaqachon band qilingan. Endi biz boshqa nom o'ylab ko'ramiz. Misol uchun, Ramadan kalendar bot deb nomlaymiz. Mana botimiz yaratildi va bizga maxsus kulch berdi. Mana bu hozirginda yaratilgan bot. Buni hozir hech qanday funksiyalari yo'q. Bizga bundan foydalanish uchun faqatgina maxsus kalit berdi. Botfazer tomonidan berilgan kulch orqali biz endi Telegramni turli xil funksiyalarga murojaat qilishimiz, ulardan foydalanishimiz mumkin. Telegram funksiyalariga qanday qilib murojaat qilishni hammasini saytda aytib o'tgan. Misol uchun, mana bu yerda get me funksiyasini ham ko'rsatib o'tgan. Bundan qanday foydalanish mumkin? Buni hozir tekshirib ko'ramiz. Buni brauzerimizga qo'yib tekshirishimiz mumkin. Va bu joyda e'tibor bersangiz, maxsus kulch qo'yilgan. Ushbu o'zimizdagi kulchni oborib, xuddi shu joyga qo'yamiz va enterni bosamiz. Mana hozir yaratgan botimiz haqidagi ma'lumotlarni chiqarib berdi. Telegramni boshqa metodlarga ham xuddi shunday qilib murojaat qilish mumkin. Umuman olganda, Telegram bot qanday ishlaydi? Telegram bot serverlari mavjud. Bu serverlarga murojaat qilish orqali ishni olib boramiz. Biz yozib qo'ygan bot ushbu serverlarga murojaat qilish orqali ishlaydi. Foydalanuvchi Telegram botga murojaat qiladi. Telegram botga murojaat qilgan paytda to'g'ridan-to'g'ri bizning botimizga emas, balki Telegram serveriga boradi ma'lumot. U joydan Telegram biz yozgan botga murojaat qiladi. Murojaatni ko'rib chiqib bot qaytadan Telegram serveriga murojaat yuboradi. Yuborilgan murojaat foydalanuvchiga bizning nomimizdan yetib boradi. Demak, foydalanuvchi bilan Telegram bot to'g'ridan-to'g'ri ish olib bormaydi. Shuning uchun ham Telegram bot yozishda doim uni qonun-qoidalariga rioya qilish kerak bo'ladi. Botni Telegram server bilan muloqot qilishni ikki xil yo'li mavjud. Birinchisi webhook, ikkinchisi esa pulling deyiladi. Biz aynan pulling metodidan foydalanyapmiz. Pulling orqali server bilan muloqot qilishda maxsus vaqt oralig'ida doimo server bilan muloqot qilib turish kerak bo'ladi. Webhook orqali muloqot qilish esa boshqacharoq bo'ladi. Biz hozir aynan pullingini ko'rib chiqamiz. Telegram bot qilishdan oldin albatta uni qanday ishlashini va uni funksiyalaridan qanday foydalanish mumkinligini va uni qonun-qoidalarini yaxshilab o'rganib chiqish kerak. Shundagina siz ko'nglingizdagi botni yozishingiz mumkin. Endi navbatdagi bosqichga o'tib, keyingi jarayonlarni ko'rib boramiz.
qo'llab-quvvatlab tursangiz, tez orada keyingi bosqichni ham birgalikda ko'rib boramiz.